2015 yil, краска si toza. Механика, коробка Gentra. Люк i bor ekan. Ichki holatlari, полик bor, чехол yo'q. Ikkinchi pozitsiya debdi aka. 668 000 yurgan a? 68 000 yurgan. 68 mingning o'zi yurgan ekan. 2015. Так, полик bor, чехол yo'q. Люк i bor dedik. 2015. To'rtta yumshoq baloni bor ekan. Orqalar Optra faralarda. Aka, pulini nechi pul devdingiz? 8,5 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 99lik 437 45 45 52 nomerga qilasizlar. 2015, краска si toza. Yurgani bir круг ga yetmagan. Gazi ham bo'lsa kerak. Gazi bor. To'rtta yumshoq balonlari ham bor. Механика, коробка. Bu yerda bitta Gentra tashlab ketgan ekan aka. Egasi yo'q ekan, faqat telefon nomerlarini tashlab ketgan ekan. Мокрый asfalt, to'rtta yumshoq balonlari Vossen diska deydimi? Yumshoq balonlarda turibdi. Gentra 2015 yil, родной краска, telefon 99lik 867 28 05. Metan, benzin, o'zimni nomimda debdi. 8000 dollar kami bor. Yurganini faqat ko'rmadik. Ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomonlarini. Balans stoplar, orqa tomondan ko'rinishi. Aka, endi ruxsatsiz video olganmiz. To'g'ri tushunar degan umiddamiz, agar kimdir telefon qilib bezovta qilsa. Mana shu mashina. Mana sizlarga bitta Labo dehqonidan akalar kelishtirib beramiz debdi aka. Shu bozorga chiqqani ham vaqtim yo'q debdi aka. Shu qo'yib bering dedi. Mana siznikini отдельно bitta video qilaman dedim. Haqiqatdan dehqon o'ziniki kelishtirib sotadi. Damas Labo. Damas Labo. Yil nechi buni? 2004. 2004. Ходовой lar qanday? Motorini gapiring aka buni. Motori qishda qilib chiqqanman. Qishda qilib chiqqansiz. Yemaydi. Ha, moy poy yemaydi. Коробка lari yaxshi. Qisqasi, kimdir minmoqchi bo'lsa, qarab u bu xarajatni qilish kerak ekan. Mana ichki holatlari. Mashinada mehr talab bo'lib turibdi mashina. Pul xarajat qilish kerak qisqasi. Yuvib tarab minadigan mashina. Pulini qancha deyapsiz, arzon ayting. 4,5 deyapti, o'tib beramiz. 4,5 ming demangda. 3800 deng. Yo'q. 3800 qo'ying, o'zi taqalib turadi. Yo 100 ga o'tib berasiz, yo shu atrofda bo'ladi. 45 qo'ydi deb yeb oldim. 45 mi? So'mmi? 45 millionga. Aka, 45 millionga bermagan bo'lsangiz, u ziyodda hozir aytgan narxim 45 million. 45 millionga bermagansiz shu Damasdan. Shunga qarab savdo qilaversa bo'ladi. Bo'lib qo'yavering. Nomeringizni ayting. 94lik 94lik 881 881 44 11. 44 11. Xo'p aka, charchamang. Mana bitta 2023, механика, toza краска, yurganicha 65 ming. 65 ming yurgan. Gazlari bor, to'rt yumshoq balon, тонировка, bejiga, чехол, полик. Mana yangi balonlari bor dedi aka, gazi bor. Ichki holatlari. Защита lari, тонировка ruxsatnomalari bor. Bo'lavering aka. Ichki holatlari, чехол, полик, обогрев сиденья. Ko'p narsasi qo'yilgan qisqasi. Aka, narxi nechi pul debsiz? 10,5, 11,5 so'ralyapti. 11 500 so'ralyapti, ha? Gentra. Gentra 11,5. Gentra 11 500. Cobaltdan 24 mi bu? Bu 21, механика. 21, механик. Puli qancha debsiz uni? Puli buni 9800. 9800. 2021, механика. Yurgani qanday aka? Bizi 20 ming. Краска toza. Краска toza buni. Gaz, paz, чехол, полик, balon. Nechi pul qilib beryapsiz buni aka? O'tib beramiz ozgina ozgina. Qancha, bir aytib qo'ying narxini, qiziq. Buni 9,5 qilib beraman. 9,5. Mana, yaxshi mashina, 2021, краска toza. Buni ham gaz, чехол, полик, ballonlari bor ekan. 9,5 ming qilib beraman. 21, mexanika. Narxi yaxshi narx. Ichki holatlari ko'rinmaydi. Ochib ko'rsatavering ishlarni. Kobalt qancha? 9800. Beradi ikkalasi. Mexanika, 2021. Nomeringizni ayting, xo'jayin. 90 90 90lik. 242 242 00 70. 00 70. Savdosi bersin, aka. Tog'a, Lasetti yil nechi? 10. 10. Краска tozami? Bitta крыло da. Yurganichi? 200 dan oshiq. Bitta съёмка qilib qo'yaylik. 2010 yil Lasetti. Bitta крыло da bor debdi shopir tomonda. Yurgan 300 mingdan oshiq. Joy oldin ham o'zi naqd. Yumshoq balon qo'yilibdi, Bars balonlardan. Puli qancha deymiz, aka? 6,5. Bu 1.8 mi, 1.6 mi? 1.8 avtomat. 1.8 avtomat, 2010, люклari bor. Ichki holatlarini bir ko'rsatib o'tamiz. O'zini родной чехол larda. Mana holatlari. Pulini taqalgani qancha debsiz? Qancha, bir ayting narxini taqab. Ko'proq tushib beringda, bir 400 500 tushib bering. Arzon ketsin. Kelaversin. Qancha, bitta aytib qo'ying, narxi qiziq. 6200 qilib beraman. 6200. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik 823 74 12. 74 12. Mayli, akam, savdosi bersin. Bitta Lasettini orqa tomonini ham ko'rsatib o'tamiz. 1.8 avtomat, 2010, 3 круг dan oshgan, bitta крыло sida краска si bor dedi. Narxini o'zlaring eshitdilaring. Mana yana bitta 2021 yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка Gentra. 2021 dedik yilini. Moshinda gazi bormidi, aka, buni? Bor. Поколение gazlari bor. Metan a? Metan поколение gazlari bor ekan. To'rtta yumshoq baloni bor, Kumho. Тонировка lar qilingan. Bar Malibu qo'yilibdi, test monitor qo'yilgan, mejgar pult qo'yilgan, rulni yaxshisidan qo'yilgan, Malibu 2 ruli полик tashlangan, akfa print bor moshinda. Orqa tomonlari. Orqa Optra stoplarda. Yurgan 84 ming dedingiz a? Pulini qancha debsiz, aka? 11 700. Tovuqlari bor, sechilingan. Hamma yoq original. Navro'z. Hamma yog'i original. Jigar pulti ham bor. Mejigar pulti ham bor. Qanchalar narxi, aka? 11 200 larga to'g'ri kelib qoladimi? Yo'q, 1200 to'g'ri kelmaydi. Kelmaydi. Yarim mingdan oshiq наворот ga pul chiqmagan. Ha, tushundim. Hamma yoq original. Bozorda shunaqa bor, aka, o'sha наворот ga ko'p qaramaydi. Yil bilan yurgani kuzovga qaraydi, aka. Shuning uchun aytyapman, 11 2 lar to'g'ri kelmaydi. Benzinda yurgan. Gaz qo'ygan 3 kun bo'ldi. Nomeringizni aytingchi. 91lik. 91lik 24 71 74. 624 71 74. 71 74. 11 2, 11 3 lar to'g'ri kelib qolmaydimi? Telefon qilaversan, ozgina qo'shadi unga. Gaplashamiz, a? Charchamang, aka. Ha, mana yana bitta Gentra Choco цвет da, 2019, 200 mingdan oshiqroq yurgan, to'rtta yumshoq baloni bor ekan moshinda. Gazlari bor, metan. Choco цвет da orqa tomonini ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomondan ko'rinishlari. Aka, narxi nechi pul dedingiz? 10 ming dedingizmi? 10 ming. 200 nechi ming yurgan? 200 ming yurgan. 200 mingda, ha? Краска si? Yo'q. Yo'q, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 88 127 30 30. 88lik 127 30 33. Sog' bo'lasiz, aka, savdosi bersin. Gentra. Bu tomonda. Aka, Gentra sizdan emasmi? Bu Gentra sizdanmi? Yil nechi? Videoga qo'shib qo'yamiz, aka. Shart emasmi? Mayli, aka. Biz ketaveramiz deydiku. Mana sizlarga bitta qora bayirdan, qorasidan ko'rsatayin deyotibdi aka, mana qorasidan. 2023 midi? 23 qop qora Gentra, avtomat korobka, oldilari американка, to'rtta yumshoq balonni ko'ryapsiz. Orqa tomonlarini ko'rsatib o'tamiz. Salon holatlari. Mejgar qo'yilgan, akvaprint qilingan moshin. Чехол o'zini родной чехол da, полик rezinkasi bor ekan. Yaxshi rezinkasi. Bar qo'yib qo'yibdi. Mana. Так, orqaga kutganimizdek Optra stoplar bor ekan orqada. Pulini ayting, aka, arzon qilib. 14 ming so'ralyapti. Kami bor. 14 mingga berasiz. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 224. 224. 01 01. 01 01. Bitta ikkita narsani so'rash esdan chiqibdi. Kraskasi bilan yurgani qanday edi? Top toza kraska, 80 ming yurgan. 80 ming yurgan. Gazi? 4-paket. Gazi ham bor ekan. Mayli aka, charchamang. Jentras bormi, yana qo'yib ketay? Yo'q. Shu bitta. Mana bu Jentrani so'rab o'tamiz. Aka, Jentrga yil necha, video qo'yib qo'yaylik? Shart emasmi? Mayli, aka. Shart emas, biz ketaveramizda biz. Gentra, Gentra. Guliston moshin bozoridagi holat, odam kam, ertalabdan hozir moshin bor. 2020midi, aka? 2020 kraskasi, aka, bu? Mana Guliston moshin bozorida Damaslar qatorini ko'rsatib o'tamiz. 2020-yil. Kraska hozir joyida bor. Qayerda bor, aka? Hozir joyi пример? Sherma orqa kirdan pastida bor, a? Так, balonlar, yumshoq balonlari bor, gazi bor, aka. Yurgani qancha mashinada? 174 600 kilometr yurgan. 2020-yil Damas. Motor ходовой заднimiz joyida. Pulini ayting, arzonroq qilib ayting, aka. Arzon aytib, qimmat aytib qo'ymang aka. 5800 so'rayapsiz. Qancha bo'ladigan? 5000 bo'ladimi? Ko'p qolar. Hozir qiziqadi, rostdan. Hozir bozorda ko'rasiz, ko'p qolib ketadi. 5000 qilyapman, siz 5800 deyapsiz. Bering 5100 ga. O'zsin savdosi. Ketdikmi, 5100 aytib qo'yaman, o'zi savdo aniq bo'laversin. Joyida, ходовой motorlar joyida dedingiz, baloni bor ekan. Zadi musigacha joyida debdi. 2020, ha? Bering 5100 qo'yaman siz narxini. 5100. Yuradimi? Nomeringiz qani, aka, bormi? 91lik 100 53. 153 21. 53 21. Charchamang, aka. Mashina yerdik, a? Xo'p. O'z nomingizda muammo yo'q. Yem beraverasiz biron kishiga. Qarzi bo'lsa qanday bo'lasiz bir oygacha? Bir oygacha sotadi mol deydi, bahor bilasiz. Kelishasiz, a? Aka, Damas yil necha, video qo'shib qo'y. 2022 toza. Toza kraskasi. Gazi bor. Gazlari bor ekan. Yurgani qanday buni, aka? 58 ming yurgan. Damas ichki holatlari. Yurib turibdi, zavod bo'lib turibdi mashin. Zapaskalar yangi zapaska qo'yib qo'yibdi, aka. Rezinka tashlab qo'ygan, chexol o'ziniki. Nima edi? Mokriy deydimi buni rangi qanaqa? Ko'kka kiradimi? Oldi abersovkalar taqilgan. Oldi faralari tiniq turibdi, bunday sarg'ayib boshqa qilib ketmagan. Hech pul so'rayapsiz, aka, arzonroq qilib ayting. Baribir 6400 so'rayapsiz, aka. 6400 so'rayapsiz. 6000 dan kam bormi? 5800 larga. Hozir gaplashaveramiz. Gaplashaverasiz, ha? 6100 ga bermadim. Bermadingiz, ha? Undan kami ham bo'lishi mumkin-ku. Balkim. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 91lik. 595. 595 28 18. 28 18. Charchamang, aka. Rahmat, aka. Sizga ham sog'. Aka, yil nechi buni? 24. Yurgani? Mana yana bitta 24-yil Damas, 16 ming dedingizmi? 16. 16 ming yurgan, kam yurgani yangi deb bo'lib turibdi. 2024, 16 ming пробег da. Gazi, xo'jayin? Bor, gazi. Gazi bor. Puli qancha debsiz? Pulini 7200 so'rayapti. Aa, nech pullar aka dedingiz, o'ziz dedingiz, gapiring bir taqalganini. Kelishamiz-da. Naqd puldan kelishamiz. 6800 lar bo'ladimi? 6800 ga sotib borishni ham qo'shadi. Voy. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 99 99 464 464 11 01. 11 01 raqamiga telefon qilishlari mumkin. Salon holatlari, mana ichki holatlari. Aliya. Damaslar qatori. Aka, yil nechi bu Damas'i? 2017. Краска si buni? Ozginacha. Yurganicha? 4 круг yurgan, 2017-yil, a? 4 круг yurgan debdi. Gazi bor, 4 ta yumshoq baloni bor. Arqa крыло da ozgina joy bor. Narxini ayting, arzon qilib ayting, aka. Narximi? Shunday arzon ayting, резко telefon qilsin-da, aka, odamlar. 4300. 4300. 3900 larga bo'lmaydimi? 4150 qilyapti, berganim yo'q. 4000 ning o'zini gapiring kelsa, kelaversinmi 4000 ga? Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik 224 224 11 44. 11 44. Чехол полик lari, Lenonlar bor ekan mashinada. 4300, 4000 deb aytdim, bering dedim. 4150 qildi dedi, endi bilmadim endi. Qo'lda ushlab savdo qilsa bersa kerak 4000 larga. Aka, Damas yil nechi, xo'jayin? 24. 24 ga 25, mana yangilardan. 2024 ga 25 Damas. Yurgani, xo'jayin? 10 ming yurgan, a? Gaz qo'ygansiz. To'rtta yumshoq baloni, yumshoq ha aka bu? Yo'q, o'zini bor. O'zini baloni ekan. Тонировка largacha qo'yib qo'yibdi yonlarini. O'zi заводской. Заводской chiqadi bularda. Ular заводской yangi. Aka, pulini qancha deyapsiz? Arzon qilib ayting, bozordan bir 100, 200, aka. 7,5 so'rayapmiz. 7,5 so'rayapsiz. So'rab bo'laveradi. Qanchalar bir sotasiz? O'ziz bor-ku, dedingiz. Buyog'i bozorda aka. Ha, yettilar bormi? Yetti qiyinmi? Nomeringizni ayting, aka. 94lik. 94lik 180 880 16 20. 16 16 20. Mayli aka, savdosi bersin. Xo'jayin, Damas yil nechi edi? 2023, mana bitta Labo. Rangi изолента цвет mi, moviy rang deydi buni. Ha, Tiffany rang. Краска si, yurgani buni? Краска toza. Краска toza. 70 ming yurgan, gazi bor. Bor. Ha, puli qancha deyapsiz ham, bir kelishtirib ayting. Qanchagacha? 608 larga bo'ladi. Ayting, arzon qilib ayting, sizga qiziq bo'lsa hammasinikidan. 7 ga berasan. 7000. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 91lik. 91lik 506 506 99 74. 99 74. Shu yerda, Gulistonda, aka. Bir qator ko'rsatib o'tib ketaylik, ichlariga ham qiziq, aka. Bar qo'ygan ekan, chiroyli, аккуратный bar qo'yilgan. Чехол bor, полик bor, tepada kamera bor, ko'ryapmiz, aka. Ha, rullarigacha tayyorlab qo'ygan. 1,5 mingga shishtir xaridori qilib qo'ygan tog'a. Шумка ham qilganmisiz, aka, adashmasam? Qilingan. Qilingan, ha. Тент i bor. Qilib qo'ygan, аккуратный qilib, mana yengil тент idan qilgan, atay og'ir тент emas. Ichida narsa qolib ketgan. Ha. Endi hammasini berasiz, endi bizni qiziqtirmaydi. Savdo ichida bilmayman. Напитка mi, boshqa? Напитка lar ichamiz endi. Charchamang, aka, savdosi bersin. Buni yil nechi ekan, xola? Sizlardanmi? Nechi yili? Tog'a, sizniki? 2024 noyabr. Yurgani qancha yurdi, tog'a, bunda? 2000 kilometr yurgan. Mana yangisidan, 24, 2000 yurgan. Gazi bor, ha, aka? Hammasi bor, шумка si bor. Шумка si bor. Gazi bor, to'rtta yumshoq balonini ko'ryapman. Hozir ichlarini ko'rsatib o'tamiz bir qator. Moshin taniq turibdi, dehqonidan чехол qo'yilgan, полик bor, резинка siga tashlangan, laminatgacha qilib qo'ygan ошибка larni. Tom holatlari tiniq turibdi. Mana ichki holatlari, oldi holatlari. Qo'shiqda ham erkagidan qo'yib qo'yibsiz aka. Pultli magnitofonlar bormi o'zi ham, adashmasam? Nechi pul deyapsiz, xo'jayin? 7-8 so'rayapti. 7800. Qanchada qolgan? 7000 bo'ladimi? Dehqon ekansiz. Nima dedim, 7000? Ayting bir arzonroq qilib. Qo'yib qo'yinglar, siz dedingiz bor-ku, bozorda bir ikkitasi qildim hozir. O'shandan ko'rdim, bir ikki kishi yopishganday bo'ldi. O'shalarni bilan siz narxingiz o'rtasini aytib qo'ying, shunga bo'lsa kelib olib ketsin deb qo'yingda. Hozir mana video ko'radi. Damasni ko'ruvchilar. Kelaversang Ayting, gaplashamiz. biz ko'ngildan aytingda, siz ichini topish qiyin aka. Bitta ayting. 100 farqi bo'lsin, misol 100 plyus minusi bo'lsin o'sha aytgan narxingizdan. 100 teparoq aytsangiz ham tushunamiz, 100 tushib berasiz hammamizga. Shunday qilib ayting. 7-6ga, 7-5ga bermay kel. Bermay kelyapsiz. O'shani aytganingiz yaxshi bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik 90lik 016 016 48 58. 48 58. Charchamang aka, savdosi bersin. Yangi Damas. Balonlar yangi turibdi, tishlari mana. Yumshoq balon. Gaz ham yangi qo'yilgan debdi. 2000 km yurilgan. Bilaman aka, keragi uchun sotyapti dehqon. Bo'lmasa bunday qilib tayyorlab sotmasa kerak. Aka, yil nechi edi bu Damasni? 2021 a? Yurgani qanday aka? 57 ming yurgan. Kraska Toza kraska, shumka, bo'lgan a? registrator. Mana tepada video registrator qo'yilibdi aka. Magnitofonlar ham boshqacha, kolonka, chexolni ko'ryapman, polik ko'ryapman, skorchaklar atroflariga ham nikelli nimalardir qo'ygan aka, bar qo'yibdi. Mana pultini qo'yib ko'rdim mejgarda aka. Qisqasi akkuratni moshin. Endi gap pulida aka. Lilonlargacha qo'yib qo'yibdi ekan aka. Tomlari ham toza. Orqada bitta chiziq bo'lmasa, tepada kolonkalarni ham ko'rdik, uzr aka. Tepada ham barlari bor ekan, ana sandiqlari. Nechi pul deyapsiz aka? Narxini ham bir kelishtirib aytib qo'ying-da. 6,5. 6 minglarga bo'lib qoladimi? Bo'lib qoladi, ya. Sanasi Sanasi. Nomeringizni ayting. 94lik 94lik 558 23 24. 558 23 20 24. 24. Mana balonlari ham yaxshi holatda turibdi. Yangi, a? Yangi debdi aka. Ozgina yurgan ekan faqat, ozgina, ko'p yurmagan. Mana gazlari bor. Orqa tomondan ko'rinishi mashinada Damasda. Bu aka ham kelishtirib beradi, bilib turibman, dehqon. Tog'a bor ichida, ikki kishi bo'lib kelgan. Olib sotar emas. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Mana katta xo'jayin ham turibdi, bu kishi bilan savdo qilsangiz ham bo'lar ekan. Charchamang. Ha, ana tog'a aytyapti. Naqd pulni bersin, olsin debdi. Bu kimdan ekan? Aka, Damas kimdan ekan? Video qo'shib qo'yamiz. Yili necha akam? 2021. Kraskasi yurgani? Ha, oldida kraskasi bor. 124 ming. 4 ta archa balon. Gazi bor aka? Archa balon holatlari mana deyarli Ходовой hamma narsasi. yaxshi turibdi, yangiday bo'lib, ходовойлari yaxshi debdi aka. Mana chexolni ko'ryapmiz, polik bor ekan, video registrator bor. Endi qilinganda endi kim bo'lsa ham xarajat qilib buni aytma deydiganlar bo'ladi. Mana tonirovkalar o'zinikimi bu? Qo'shimcha adashmasam bu sabab bunaqa bo'lmaydi o'ziniki, yo'qqa bo'ladi. Necha foizliga shumkani ko'ryapman mashinada. Polni shumka qilingan ekan. Lelonim, rezinka, yaxshi chexol. Orqa holatlari, tom holati. Tepaga ham qo'yilibdi nimalardir, sandiq qo'yilgan, kolonka qo'yilibdi akanikida ham. Mana ichki holatlari. Necha pul deyapsiz? Arzon ayting, sizdan faqat. 5300 bo'lsa beriladi. 5000 ga berasizmi? 5000 ga beriladi. Bering 5000 ga. Hozir videomizni ko'ramiz, Damas aytsa ko'radida bir kishi 10 ta Damas bo'lsa eng yaxshisiga telefon qiladi birinchi o'rinda. Kelishamiz. Nomeringizni ayting aka. 90lik 90lik 152 152 11 41. 152 11 41 nomeriga qilishlaring mumkin. Mana orqa tomondan ko'rinishi mashinada. Aka, Labon yil nechi, buni videoga qo'shib qo'yamiz. 23 aka. 23 a? Mana 2023-yil Damas. Damas debman, Labo. Damas bilan adashib qolamiz. Tilimiz ham kelishmay qolmay, nima qilib qolyapti ikkoviga. Orqalari tintlari yo'q, просто o'zini holatida turibdi. Yurgani qancha, aka, buni? 33 000. 33 000 yurgan, краска si? Краска si yo'q. Yo'q, a? Pulini qancha deyapsiz? Kelishtiring. 7,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 7dan kam bormi? Ha, yo'q. 6900ga. Yo'q, bo'lmaydi. 7ni o'ziga bo'la qoladimi? Dedingiz demoqchiman. 1200 o'tib beramiz, xolos. Nomeringizni ayting. 99. 99lik. 087. 99lik 087. 98 80. 98 80. Gazini ko'ryapmiz, gazlari ham bor ekan, a, aka. 80 talik. Ha, gaz 80 talik. Charchamang, aka, sog' bo'lasiz. Bu Damas egasi kim ekan, bormikan egasi? Ko'rinmayapti. Ha, bor ekan, aka. Xo'jayin yil nechi buni? Assalomu alaykum. 2023, yana bitta Damas. Yurgani, краска si qanday mashinada, aka? Краска si toza. Ha. 37 700. Краска si toza debdi, 37 700 yurgan ekan. To'rtta balonini ko'ryapmiz, yumshoq balon, gaz bor ekan orqada, aka. Ichki holatlari лилон ham bor, резинка si bor, чехол i yo'q ekan. Pulini ayting endi, ham kelishtirib ayting endi, bozordan arzon qilib. 105 so'rayapman, kelishamiz. 105 so'rayapsiz. 100dan kam bormi? Bor, a? Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 99. 332. 332. 34 04. 34 04. Mayli, aka. Charchamang. Так deganingizdan bilsak, o'zbek ekansiz deydi. Bu Damas kimdan ekan? Damaslarni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Nech pul dedingiz, aka, buni? Biroz bizga ham aytib qo'ying, yili bilan pulini. Qancha? Ha, yili? 22. 2022, gazlari bor, a? Краска toza. Orqasida пятно bor, bagaj. Orqa bagajda ko'pida bo'ladi shunaqa. To'rtta yumshoq baloni, gazi bor. Чехол poliklari ham bor ekan, bunday qarasam. Ha. Qancha, 6000 deb tushib beryapsizmi? 5,5larga to'g'ri kelib qoladimi, aka? 5,5 to'g'ri kelmaydi, 6000ga kelishtiradi. Kelishtirasan. Oldi герб li лобовой mi, aka? O'ziniki shunday chiqqanmi? Герб li лобовой almashgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 509 30 07. Mayli, aka, charchamang. Bu Damas nechi pul so'rayapsiz? 7000. Yili? 2024, 7000 so'rayapti. Краска lar toza, adashmasam mana nomeri 2024. 6000 yurgan, 2024, nomeri 97lik 340 01 01, salafanda turibdi. Buni bir uchta joyida пятно sepilgan. Anavi Damas ko'rdik, adashmasam. Siznikimidi, xo'jayin, bu? Ha, Damaslar qatorini tugatay deb qoldik. Mana yerda bittasini ko'rsatib o'tib ketaylik endi. 2020, пробег i 131 ming. Nomerini qo'yibdi, 99lik 471 31 17. Sizdanmi, aka? Puli qancha debsiz? 5,5 so'ralyapti. Qilingan, a? Чехол, полик, gaz, balonlari bor ekan. Mijigar pult. To'rtta yumshoq balon, gazni ham ko'ryapmiz orqada, adashmasam. Gazi bor ekan. Buni Ha, Labon egasi kelmadimi, aka? Mana bugun Guliston moshin bozoridagi Damaslar. Hozircha Damaslar qatorini qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Aka, buni yili nechi bu Damasni? 2014 oxiri. Yurgani qancha? Yurgani 436. 436. Pulini qancha deyapsiz? Arzon aytib bering, bitta. Qiziq bo'lsin. 70 bor deymiz. 70 ga ham bor. 55. 55 ga ham bor deyapsiz. 45 larga bo'ladimi? Yo'q, bor. Bo'lmaydi, a? 48chi. Yo'q. Bo'lib qolar 48. 50 bo'lsa baraka deymiz. Ha, nomeringizni aytib qo'ying. Nomerim 07 88lik. 88lik. 073. 073. 76 77. 76 77. Bunda ham чехол, полик barlari bor, kamerasi bor tepada, registrator tepada ham nima, sandiqchasi bor, полик da rezinka tashlangan, mana salon holatlari. Ходовой, коробка, motor, hammasi javob. Hammasiga javob deyapman. To'rtta yumshoq baloni ham bor, gazi bor buni. Gazi bor. Gazi bor. 50 deyibdi, 48 dedim. Mana shu yili nechi dedingiz? 2000? 14. 2014. Pulini kelishtirib beryapti aka. Xo'jayin, yil necha mashinada buni qo'yib ketay? 24. 2024. Yurgani 30 000 yurgan. Mana bitta, yana bitta 24 bor ekan, qo'yib ketamiz buni. 2024, 30 000 yurgan, to'rtta yumshoq balon. Gazi bo'lsa kerak, hozir so'raymiz. Tiniq turibdi, 24 bo'lgandan keyin tiniq turmasa ham bo'lmaydida. To'rtta yangi balonni ko'ryapmiz, чехол i bor, полик gacha, rezinkagacha qo'yilgan ekan. Pulini qancha deyapsiz? Laminat qilingan ekan ошибка lari. 7,5. 7,5 deyapsiz. 6900larga to'g'ri keladimi? 6900, 7000 olamiz. 7000larga berasiz. Nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 359. 359. 0077. 0077ga qilasizlar. 24, kelishtirib beramiz debdilar ekan bu aka ham. Orqa tomon ko'rinishlari. Stoplar qoraytirilibdi orqasi. Shu bilan Damaslar qatorini tugatamiz. Buguncha Guliston moshin bozorida.